Xo'p, keyin qissati qavmu Yasin. Yasin qavmining qissasini o'tamiz. Yusuf sura bor, Yasin degan sura bor. Bu Yasinda ko'p ibratlar keladi. Bizlar buni faqat dam soladigan sura deb o'rganib qo'yamiz. Yasinni o'qisa yaxshi bo'lib ketamiz, chilli Yasin qilsa yaxshi bo'lib ketamiz. Yasinni o'qidi, yo'q. Bu suradan ibratlar oladigan Alloh taolo ibrat keltirdi. Qanday? Yasin bu Alloh taolo aytadi: "Wadrib lahum mathalal ashabal qariyah." Bir qishloqning ashoblarini misol qilib keltiring ularga ey Muhammad alayhisalom deyapti. Alloh taolo ko'p misol qiladi-ya. Qarang, mana shuni misol qilib keltiring odamlarga. Qaysi qishloq? Yasin qavmi bu. "Iz ja'ahal mursalun", ularga payg'ambarlar kelganini misol qilib keltiring. Ularga payg'ambarlar yuborgan edik. Alloh taolo misolni ko'p keltiradi Qur'oni Karimda. Hatto Qur'onda aytadi: "Wadrib lahum", ya'ni nima deydi? Daraballohu masalan. Alloh taolo bir misolni keltiradi. U misol shundayki, Alloh bandalariga misol keltirishlikdan uyalmaydi. Hatto Qur'oni Karimda bir pashshani misolini keltirishga uyalmaydi degan. Mana bir pashshani, shundoq iloh, osmon va yerlarning ilohi bo'lgan Alloh taolo pashsha haqida gapirib o'tiribdi Qur'oni Karimda. Chumoli haqida gapiryapti. Qissa keltiradi Alloh taolo. Aytadiki, mana Allohni qo'yib boshqalarga ibodat qilib yurganlarning misolini Alloh taolo zo'r keltiradi. Daraballohu masalan abdan mamluka. Bir kishi, qul, o'zini qachon uxlab, qachon turishligini ham bilmaydi. Qachon ovqat yeb, qachon qarni to'yadim, bugun och qoladim bilmaydigan qul xayrlimi yoki unga egalik qilib, qachon ovqatini berib, ovqatini bermay, rizqini berib, rizqini bermay, ishini berib, qachon uxlashini tayin qilayotgan boshlig'i afzalmi? Ikkalasi qaysi biri barobar deydi. Zo'r misol-ya. Xuddi bizlar hozir bir hojatimiz bo'lib qolsa, o'zi rizqini zo'rg'a topayotgan, qachon o'lishini bilmagan, qachon o'ziga foyda ziyon kelishini bilmaganlardan borib so'raymiz. Bilmaganlardan ibodat qilyapmiz. Lekin unga rizq berib turib, haqiqiy podshoh bo'lgan Allohni unutamiz. Xuddi shu misolni qaysi biri teng demoqchida? Mana qishloq egalari. Izja'ahum mursalun, ularga payg'ambarlar keldi. Iz arsalna ilayhim muthnayn, ikkita payg'ambar yuborgan edik dedi Alloh taolo. Ikkita payg'ambar yuborgan ekan u qavmga. Ya'ni Yasin qavmiga. Ikkita payg'ambar. Ikkalasini ham xo'r qilishgan ekan. Yolg'on aytayotgan narsa yolg'on, ishonmay, kazzobga chiqarib, gapini olmay, gapini ikkita qilib, fakazzabuhuma, ikkalasini ham yolg'onga chiqarib, fa'azdazna bi tharif, uchinchisini biz yubordik. Kuch-quvvat bilan, madad bilan aziz qilib yubordik uchinchisini dedi. Uchinchisi sal kuchliroq bo'lib keldi. Aziz bo'lib keldi, gapi o'tkir bo'lib keldi. Faqalu inna ilaykum mursalun. Ular aytishdiki, bizlar sizlarga yuborilgan payg'ambarlarimiz dedi, rasullarimiz dedi. Mana bir qavmda 3 ta payg'ambar yashagan, bir qavmda bir vaqtning o'zida bir qishloqda 2 ta 3 ta payg'ambar ham bo'lgan. Ba'zan bir payg'ambardan keyin orqasidan bir payg'ambar kelgan. Ba'zan 3 ta 4 ta payg'ambar bir joyda yashagan. Mana bu Yasin qavmida 3 ta payg'ambar kelib turibdi. 3 ta payg'ambar kelib turibdi. Ikkalasi yolg'on, uchinchisini Alloh taolo madad, kuch-quvvat berib yubordi. Faqalu, ular aytishdiki, biz payg'ambarlarimiz dedi. Qavm aytishdi, qalu ma antum illa basharun mithluna. Sizlar bizlarga o'xshagan bir bashar insonsizlar dedi, payg'ambar emas dedi. Bizlarga o'xshagan, bu qaysi qavmda ham o'tdi bu so'z? Ya'ni Ad, Hud qavmida ham o'tdi. Hud qavmini odamlari nima dedi? Sen bizga o'xshagan oddiy insonsan dedi. Hudga aytdi, oddiy insonsan. Illa basharun mithluna. Biz kabisan dedi. Va ma anzalar rahmanu min shay'in illa antum illa takzibun. Rahmon sizlarga hech bir narsani nozil qilmagan dedi. Rahmon sizlarga hech bir narsani nozil qilmagan, illa antum illa takzibun. Sizlar faqat yolg'onchisilar dedi. Qalu robbuna ya'lam inna ilaykum lamursalun. Ular aytishdiki, Robbimiz biladi kim yolg'onchi, kim rostgo'y. Biz albatta yuborilgan payg'ambarlarimiz deysiz. Bular 10 yil da'vat qilgan ekan. Subhanalloh, qarang. Bir iymon keltirib, ular taraf bo'lmagan bir odamga, qavm uchun 10 yil yursangiz, 1 yil yurarsiz mayli, 2 yil yurarsiz, 3 yil,
10 yil da'vat qilib yurgan deydi. Ular yolg'onga chiqarib yurishgan, gaplarini tinglashmagan. Mana shunday bo'lgandan keyin ular aytishdi, Robbimiz biladi kim yolg'onchi, kim rostgo'y. Va ma alayna illal balag'ul mubin. Bizning zimmamizda faqat yetkazishlik dedi. Mana payg'ambarlarning zimmasida nima? Faqat yetkazishlik, balagh. Endi payg'ambarlarning yo'lini tutgan merosxo'rlar ham xuddi shunday ekan. Faqat yetkazishlik. Biz birovni bunday hidoyat qilib yuborolmaymiz. olmaymiz. Birovni qalbini o'zgartirib, birovni to'g'ri yo'lga boshlab, birovni bunday qila olmaymiz. Illal balagh, faqat yetkazamiz. Qur'on oyatlarini yetkazasiz, hadislarni yetkazasiz, haq yo'lni yetkazasiz, harom halolni yetkazasiz. Bo'ldi. Sizning yo'lingiz shu. Lekin ba'zi da'vatchilar shu hidoyat qilib yuborish kerak-da. Yoki uyingizda da'vat qilasiz, oilangizda 2 kun aytasiz, 3-kun ukangizni urasiz bo'ldi. Nima unday bo'lmaydi da'vatda. Payg'ambarlar agar qavm tinglamaganida Payg'ambar alayhisolamda ancha kuch bor edi. Payg'ambar alayhisolamda qancha ham odamning kuchi bor edi deydi. Ba'zi rivoyatlarda 10 odamning kuchi berilgan. Payg'ambar alayhisolam o kelgan Abu Jahlni ham bir urib o'ldirib qo'yardi. Kelgan boshqalarni ham Abu Sufyonni ham bir udar bilan Rasululloh turmaydigan qilib qo'yardi. Lekin Nabiy alayhisolamning nimasi? Payg'ambarlik vazifasi nima? Yetkazishlik. Shunday ekan, bizlar qo'pollik bilan, dag'allik bilan, majburlik bilan faqat yetkazamiz. Da'vat qilamiz. Va ma alayna illal balag'ul mubin. Biz faqat ochiq yetkazuvchimiz. Mubin, hech narsani yashirmasdan oshkor aytamiz. Oshkor riboni harom deymiz. Hijobni farz deymiz. Oshkor. Soqolni sunnat deymiz. Oshkor. Hammasini aytamiz. Hech bir narsani yashirmaymiz. Qalu, ular aytishdi. Ana shundan keyin 10 yil nima qildi? Ular iymon keltirmadi. Alloh subhanahu va taolo bu to'kin sochin bo'lib turgan qavmni endi azgina qisdi. 3 yil yomg'ir yog'madi. 3 yil yomg'irdan qisib qo'ydi. Subhanalloh, qarasangiz. Bo'ldi, yomg'irdan qissa kim yomg'ir bera oladi? Qaysi ilohlari endi yomg'ir bera oladi? Qaysi ilohlari yog'dira bilar ekan endi yomg'irda? Kimga borasiz yomg'ir yog'ishligi uchun? Hech kimga bora olmay 3 yil qisdi, ya. Mana odam boyib ketganda o'zi Alloh taolo unutadi. Boyiydi, pullar ko'paygandan keyin tanishlar ko'payadi, pullar bilan bir-ikki masalalar yechiladi. Pullar bilan bir-ikki masala yechilgandan keyin nima qiladi? Keyin odam Allohga suyanishligi uzayadi, uzaradi, o'ylaydi, hamma narsani yechaman deb o'ylaydi. Keyin Alloh taolo unga azgina bildirib qo'yadi o'zini borligini. Azgina faqirlikni ko'rsatadi, yo'lini ochadi yoki azgina bankrot qiladi. Chunki Alloh taoloning qo'lida bir kunda kambag'al bo'lib qolishingiz mumkin. Bir kunda bankrotga uchraysiz. Bir kunda hamma narsadan ayrilasiz. To'g'rimi? Alloh taolo bir ko'rsatadi. Shunda ham qaytmayaptimi, keyin butunlay ushlaydi-da. Qarang, bir eslatma beradi o'zi. Azgina bir ishingiz o'xshamay, ay shu vaqtda sal qaytishingiz kerak. Qaytmay ketyapsizmi? Uni Alloh taolo keyin yoppasiga ushlaydi. Qarang, mana bu qavmga 3 yil. 3 yil yomg'ir yog'mayapti. Ana ilohlarini bir ham foyda bera olmay qoldi. Ularning ilohlari bor edi-ku. Yomg'ir yog'adigan bir ilohi bor, bola ko'rmay qolsa unga borib bola so'raydigan bir ilohi bor. Yana nimadir? Bizlarda ishlar chilkash bo'lib ketsa, qulflarni ochadigani bor, yopadigani bor. Tur ko'p. Ana ularni hech biri yordam bermayapti. Hech biri ochmayapti ham, yopmayapti ham, bermayapti. Qarasa, o'tdi. Keyin ular aytishdi, "Inna tatayyarna bikum." Biz sizlardan gumon qilyapmiz 3 tangdan deydi. Tatayyarna shumlanishlikni aytadi. Tatayyur degani arab tilida shumlanishlik. Biz sizlardan shumlanamiz, sizlarning kasofatinglardan deydi. Mana 3 tang keldingdagin ayting, bizlar endi aytganni qilmaganki, endi Alloh taolo bizlardan nima qilyapti? G'azablanyapti, sallar tufayli bermayapti dedi. Qarang, shunday deb o'ylaymiz dedi. La illam tantahu, to'xtamasalaring toshbo'ron qilamiz dedi. Qarang, shumlanishlik mana payg'ambar shu 3tasi da'vat qilib turgan vaqtida aytamiz, shunday qilsa ham endi payg'ambarga bir paddeshka beradigan, bir payg'ambarni oldida turib himoya qiladigan bo'lmabdimi deymiz. Bo'lmagan ekanda. Xuddi hozir bizlar aytamiz, agar bizlar payg'ambar alayhisalom bizlarda bo'lib qolganida qani edi? Biz turib berardik, qilib berardik deyapmiz-ku. Endi payg'ambarlarning merosxo'rlariga turib bera olmayapmiz-ku. Ilm egalari payg'ambarlarning merosxo'rlari qani, kim bor?
Kim turib beryapti? Bir bilim egasini orqasida qani deb turib, sizning so'zingizni tinglamayotgan ekan yoki qabul bo'lmayotgan kim? U payg'ambar alayhisalom kelsa, undagi musibatlarga albatta qochib ketamiz biz. Biz loyiq bo'lmaganmizki, bizlar shu davrda tug'ilmadik, sahoba bo'la olmadik-da. Qarang, payg'ambarlarga turib beramiz deyishimiz uchun uni merosxo'rlarga turib beryapmizmi, yo'qmi qarash kerak. Qanchalik podдержкада turibmiz, qanchalik himoyasida turibmiz deb turib. Endi inna tatayyarna ular shumlanishdi. Payg'ambar alayhisalom aytgan-ya, shumlanishlik yo'q. Shumlanishlik kim shumlangan bo'lsa Allohga sherik keltiribdi degan. Arablarda ham bo'lar ekan bu narsa. Shumlanishlik degani arablar tashawum deydi. Ya'ni bunday bo'lar ekan. Bir qushni olib kelar ekan. Bir ish qilmoqchi bo'lsa, bir ishni, bir biznesni yoki birovga uylanmoqchi bo'lsa, bir qushni olib kelar ekan, qafasga qo'yib, keyin uni uchiramiz der ekan. Uchirmoqchi bo'lganda, agar qush uchib qo'lidan chiqib bir o'ng tarafga qarab ketsa, bu ishlar yaxshi bo'ladi. Qilaveramiz bu ishni. O bechora qush endi qafasda qo'lda turgandan keyin uchib tipirchilab qulab ham tushishi mumkin endi bu. Uchmay ham qolishligi mumkin. Har qayoqqa uchib qochishligi mumkin qushda turganda. So'ng tarafga uchadigan bo'lsa, yo'q, ishlarimiz chala, bunga uylanishlik bo'lmaydi. Bu ishni boshlashlik shunday shun. Mana shu qilishlik yaxshi emas. Payg'ambar alayhisalom aytganki, "Man raddathu at-tayratu an hajatihi faqad ashraka." Kimni mana shu shumlanishligi, tatayyur deydi bu arablar. Mana shu shumlanishligi bir hojatidan to'ssa, Alloh taologa shirik keltirib qo'yibdi dedi. To's. Shumlanishlik 3 turli bo'ladi. Ba'zan narsalardan shumlanasiz. Ya'ni nima narsalardan? Ko'rgan, bilgan narsalardan shumlanasiz. Ko'rib tursiz. Nima qiladi? Qora mushuk o'tib ketadi. Keyin aytadi, yo'q deydi, bu chota yaxshi bo'lmaydi. Orqaga 7 marta bilan 7 marta nima uchun? 7 marta orqaga qaytadi. Keyin yo'lni, yo'q, bugun ishga chiqmay qo'ya qolay dedi. Bugun ish ham bo'lmaydi deydi. Chiqmaydi. Yoki bo'lmasa yana galimlarni qo'liga berma yoki pichoqda turmasin, duoni kesib yuboradi deydi. Mana shu shumlanishliklar. Yoki bo'lmasa ikkinchisi eshitgan narsalardan shumlanishlik. Eshitgan narsalar. Boyag'izni ovozi deydi. Boyag'iz sayrasa uchirib yuboradi, hozir bir yomonlik kelib qoladi. Uyimni tepasida sayrab qo'ydi deb turib, ay shunda endi yomonlik keladi. Yo'q, yomonlik kimdan keladi? Yomonlikni ham biz nima deb iymon keltirganmiz? Yaxshilik taqdirga iymon keltirganmiz, qadari sharrihi va yaxshi xayrihi va sharrihi. Yaxshiligi ham yomonligidan ham deb Allohga iymon keltirib qo'yganmiz. Bu iymonimizga putur keltiradi-da. Tushunyapsizmi? Shuning uchun xossatan bizning aqidamizda ana shu 7-chisida shu narsa borda, yaxshiligi yomonligi taqdirda. Yaxshilik yomonligida. Mana bu yaxshilik yomonlikni boyag'iz qarg'ashligi yoki ovoz chiqarishligida nima? O'tib ketayotgan qora mushukda nima? Misol uchun. Yoki bo'lmasa deydi, ma'lum insonlarning orasida ma'lum bo'lgan narsalardan shumlanishlik bor. Misol uchun safar oyi. Safar oyida to'y qilib bo'lmaydi deydi. Ramazonda to'y qilaverasiz. Ramazon oyida to'y qilsang, bir safar oyida to'y qilib bo'lmaydi, desa baxtsiz bo'lib qoladi. Ramazonda baxtsiz bo'lib qolish, safar oyida baxtsiz bo'lib qolishligi mumkin. Yoki bo'lmasa kirib kelayotgan vaqtda, kelin kirib kelayotgan vaqtda tutatib yuboringlar deydi. Desa yomonliklarni bari kuydirib yondirib tashlaymiz deydi. Ungacha ana kelin aytdi, sovuqda kutib turadi yoki issiqda kutib turadi, bu yoqdan anon topib olib kelib tutatish kerak. Mana bularning bari Payg'ambar alayhisalom aytdiki, la adwa va la tiyara va la hamma va la safar dedilar. Kasallik yo'q dedi. Yo'qishlik yo'q. Kasallik yo'qmaydi. Va la tiyara shumlanishlik ham yo'q dedi bizning dinimizda. Va la hamma boyagi chunchuqlardan taqib uchar ekan, qanday bo'lar ekan, qanday sayrayapti, bu sayrasa bunday baxtsiz bo'lib qolamiz, baxtli bo'lamiz deyish ham yo'q. Va la safar oyi ham unda shumlanishlik yo'q deganda Payg'ambar alayhisalom. Shuning uchun duo aytar ekan bir kishi. Uni duosi bor biz. Bir yomonlikni ko'rib yoki qalbingiz xotirjam bo'lmay tursa, duosini qilasiz. Nima deysiz? La ya'ti sayyi'atu illa ant va la yadfa'u sayyi'atu illa anta. La hawla va la quwwata illa billah. Yomonliklarni, yaxshiliklar kelmaydi illo sen bilan keladi, Robbim. Sen iroda qilgan bo'lsang, sen xohlagan bo'lsang yaxshiliklar keladi. Yomonliklar daf bo'lmaydi. Illo uni sen xohlagan bo'lsang daf bo'ladi. La havla va la quwwata illa billah. Mana shu duoni yodlab olish kerak.
Shu duoni aytishlik kerak. Mana bular shumlandi. Sizlar dedi. Mana uchinglar bor, shuning uchun yomg'ir yog'mayapti dedi. Haligi 3 ta payg'ambarga shumlanyapti. La in lam tantahu, to'xtamas ekansizlar, tosh bo'ron qilamiz sizlarni. Va la yamassannakum min azabun alim, alamli azob bilan bir azoblaymiz dedi. Alamli azoblar bo'ladi-yu. Shunaqa bir alamli azoblar tosh bo'ron qilib o'ltiramiz sizlarni dedi. Shuna u payg'ambarlar aytdi: "Qalu ta'irukum ma'akum." Sizlarning shumlanishinglar, ain zukkirtum, sizlar eslatlangandan keyin ham, Alloh taolo sizlarga eslatilgandan keyin ham, zikrni qilgandan keyin ham sizlar yana shumlanyapsizlarmi? Eslatildi. Alloh taolo haqida eslatildi. Shundan keyin ham shumlanyapsiz. Bal antum qawmun musrifun. Balki sizlar isrofgo'y qavm ekansizlar. Musrifun degani ya'ni gunohni ham isrofsiz qilar ekansizlar degan ma'noda bu yerda. Isrofsiz, shunday isrofgo'y odam ekansizlar dedi. Shular aytdiki, agar to'xtamasalaring shunday, yomg'ir yog'masa, sizlarni o'ltiramiz deb turibdi-yu. Va jaa min aqsal madinati dedi. Ana shunda Madina, ya'ni shu shaharning, shu qishloqning eng uzog'idan, chekkasidan bir kishi harsirab yugurib keldi deydi. Rajulun yas'a, yurib kelyapti. Va jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, bir kishi harsirab yugurib kelyapti qishloqning chekkasidan. Ya'ni qala ya qavm, ey qavm, ha nima bu? Ittabi'ul mursalin, bular payg'ambarlar, payg'ambarlarga ergashinglar dedi. Hani bir qavm, bir odam yugurib keldi. O qishloqning chekkasidan harsirab, ey qavm, bular payg'ambarlar, payg'ambarlarga ergashinglar dedi. Bu kishi kim edi? Bu kishi kim edi? Bu kishi deydi Habib ibn Mari degan kishi edi deydi. Habib ibn Mari kana najjaron. Bu kishi yog'och ustasi bo'lgan ekan. Yog'och ustasi yog'ochdan butlar yasab, o'zi g'or tarafda chetkada turar ekan, o'zi qishloq chetkasi tog' tarafda turar ekan. Yog'ochdan butlar yasar ekan va butlarni olib chiqib sotar ekan. Ana shundan tijorati ekan. 70 yil mana shu ishni qilgan deydi. Keyin bunga bir kasallik keldi dedi. Shunday bir tanasiga kasallik keldi, og'ridida shu o'zi bir chiroyli yasagan buti ilohi bor edi. Mana shu but ilohiga qancha yil ham duo qildi. Shifo beragur, shifo beragur deb duo qilgan ekan. Qancha yil ham duo qilgan ekan. Taqriban shu 70 yildan oshiq duo qilgan ekan. Birorta bir najot kelmagan ekan. Birorta bir davo topmagan ekan. Ana shunda bu payg'ambarlar kelganda, bu payg'ambarlarning so'zini eshitib qoldi, bu 3 ta payg'ambarlar. So'zini eshitib iymon keltir degan. Kimga degan? Allohga. U Alloh menga shifo bera biladimi degan ekan. Albatta, Alloh subhanahu va taolo o'zi senga dardni bergan u zot. Shifoni ham u zot beradi. Agar iymon keltirib u zotdan so'rasang deganda, u zot shunda iymon keltirib va Alloh taolodan shifo so'raganda, Alloh darhol shifo bergan ekan. Shuni bilgan ekanki, shuncha qilib yurgan butlarining barchasi yolg'on ekan deganida. Safsata narsalar ekan degan. Subhanalloh, qarasangiz, bizlarda 70 yil ibodat qilib yuramiz, 70 yil namoz o'qib yuramizda, boshimizga bir dard, kasal kelib qolsa, keyin ketamiz, tavbga boramiz. Subhan, nima bo'ldi bu? Bu 70 yil butga ibodat qilib yurib, Alloh iymon keltirgandan keyin Allohdan so'ragan, shifo topgan. Biz 70 yil u zotga ibodat qilamiz. 70 yil u Alloh deymiz degan, keyin boshimizga bir musibat kelsa, kim bor edi buni yechadigan, kim bor edi bu mushkullarni oson qiladigan, qayerlarga deb o izlab ketamiz keyin. Qayerdagi bir joylarni izlab odam o'lib ketgan, hali o'zi duoga muhtoj bo'lib yotgan kimlardandir so'raymiz-da. Qarang. Ko'ryapsiz? Shuning uchun inson ibodat musulmon bo'lgandan keyin inson bir tekshirish kerak ekan. Bu namoz o'qib, men musulmon bo'ldim, namoz o'qiyapman deb yurmasdan, bu dindan nima o'zi halol, nima harom qilingan, nimalarni bilishlik kerak. E'tiqodingizni to'g'rilab olishlik kerak. E'tiqod, aqidani to'g'rilab olish kerak. Kimdan so'raysan? Qaysi narsalar mumkin emas, qaysi narsalar insonni dindan chiqarib qo'yishligi mumkin, qaysi narsalarga juda ham ehtiyot bo'lishga kerak ekanligi. Hamzar
Bilmaymiz, namoz o'qiymiz, o'ylaymizki, bu namoz o'qiyapman, to'g'ri deb o'ylaymiz. Ba'zi odamlardan so'raysiz, bilmaydi. Namoz o'qiydi, nima halol, nima harom bilmaydi. Magazinida sigaret ham sotib olaveradi, biroq namoz o'qiydi. Ha desa, o'zim chekmayapman-ku deydi. Bu o'zim chekmayapman deydi. Xohlagan odam olib chekyapti deydi. O'zim ichmayapman deydi. Qarang, bu aroqda bilmaydi. Aroqda 10 odam la'natlangan. Ichuvchisi, chekuvchisi, siqtiruvchisi, siqib olib keluvchisi, olib keluvchisi, sotuvchisi, sotib oluvchisi hammasi la'natlangan. Shuning uchun dinga kelgandan keyin dinda o'rganishimiz kerak. Ba'zi odamlar namoz o'qiydi, masjidga keladi, lekin statuslariga muzika qo'yib qo'yadi. Tushunmaysiz, buni qarayman demanda, mana odam normal odam edi deyman. Diskoteka bo'layotganliklarini bir qiziq bir voqea bo'ladi, biroq ichida muzika bor, shuni qo'yib qo'ygan bo'ladi-da. Bu namoz o'qigani qayerga ketdi? Misol uchun bir namozdan keyin u namozda aytilgan shartlari bor bu yoqda. Alloh subhanahu va taolo halol degan narsalar bor, harom qilgan narsalar bor. Bir ko'rasiz, dinga kelgan qancha yil bo'lgan, lekin deydi, nevaram qo'ymayapti, endi bolam qo'ymayapti. Nima qilaylik endi deydi. Yoki bo'lmasa dinni biladi, Alloh taolani taniydi. Bu Hubayb ibn Mariy Alloh taolani tanimagan ekan. Tanimasdan shu but yaratgan deb turib, qavm ibodat qilib, shu butga ibodat qilib Alloh degandan keyin Alloh taolodan so'raganda, qarang, lekin biz Alloh taolani taniymizda, aroq qo'yib to'y qilmang, unaqa to'y qilmang deydigan bo'lsangiz, endi deydi, hammanikida ichib qo'yganman, borib qo'yganman, hozir odamlar undan qachyapti deb o'ylaydi. Shuning uchun bu to'yni qilib olishim kerak, keyin to'xtayman deydi. Qarang. Ana u dinni kelgandan keyin dinda nima o'rganib, ya'ni o'rganmasak qiyin bo'lib qoladi. Mana bu kishi shu kishilardan bo'lgan. Keyin darhol so'raganda shifo bergan. Shuning uchun payg'ambarlar haqiqatligini bilib, kelib turib aytibdiki, ittabi'u, ergashinglar, bular payg'ambarlar, ey qavm, o'ltirmanglar bularni deyapti. O'ltirmanglar dedi. Shuna qavm aytdi. Yana davom etdi-degin, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Sizlardan ajr so'ramayapti. Da'vatiga ajr, mukofot so'ramayapti. Ergashib qo'ysanglarchi, ular to'g'ri yo'ldagilar deyapti. So'ramayapti hech kim. Da'vat qilganiga pul ber. Ana payg'ambarlar shunday bo'lgan. Dunyo talab qilmagan. Yoki aytgan so'ziga Alloh taolodan kelayotgan vahiylarga dunyoni talab qilmagan yoki dunyoni so'ramagan. Tekin. Subhanalloh, qarasangiz. Tekin. Bizlar u boyagi biznesimizni motivatsiyasini berayotgan odamga o'zi dunyo o'z qalbimizga o'tirib bo'lgan, shayton bu yoqdan yana motivatsiyani zo'rini berib turibdi, keyin pul berib, yana ham motivatsiyamizni kuchaytirib, borib motivatorlarga pul beryapmiz. Yana kuchaytirish kerak. O'z nafsimiz yetib boshlayapti. Nafsimizdan keyin shayton yetib boshlayapti. U yetmaganday pulni borib berib, motivatsiyamizni kuchaytiryapmiz. Qanday pul topsak deb. U ham to'g'ri kelsa, to'g'ri kelmasa fatvoni berib yotibdi. So'zni aytib motivatsiyani kuchaytirib yotibdi. Ya? Lekin oxiratimizni motivatsiyasini berayotgan odamga hech narsa yo'q. Tekin darslar. Kelmayapsizmi, to'lmayapti masjidlar. Qarang. Shayton shunday to'sadi. Yasuddakum an zikrillah, sizlarni Allohning zikridan to'sadi dedi Alloh taolo. Shayton sizlarni Alloh taoloning zikridan to'sadi deganda, men zikr qilinyapti, to'sayapti hozir. Kimlardir bir narsani aldab olib ketib qoldi. Hal ketgan. Payg'ambarlar shunday ajr mukofot. Payg'ambar alayhisalom aytadi: man ta'allama al-ilma mimma yubtagha bihi wajhullah. Kim ilmni, Allohning yuzi istalib o'rganiladigan ilmni haradan mina dunyodagi bir mato uchun o'rgangan bo'lsa, jannatning hidini hidlamaydi deganda, topmaydi degan. Subhanalloh. Lam arfal janna degan. Ya'ni lam yajid arfal janna. Jannatning hidini topmaydi u. Qarang, bizlar yurgan paytda aytardi-da, masalan, o'qiyotgan paytda kim bo'lasan katta bo'lganda derdi. Qori, Qur'on yodlayapmiz. Qur'on yodlayapsan. Keyin nima qilasan? Qancha yil o'qiysan? Bir 3-4 yilda bitiramiz. Keyin bir islomiy universitet bor ekan, shu yerda o'qiydi. Qancha yil? 6 yil ekan. O 10 yil. Keyin qanday 10 yildan keyin bola chaqa boqasan? Kim senga nima to'laydi? Keyin bir narsa bormi? Yo'q, va'da qilinmagan. O doktor bo'lsangiz va'da qilingan 400-500 ming oylik. O'qituvchi bo'lsangiz bor 200-300 ming deb bilasizda.
Bitirib chiqsangiz bir joyga kirsangiz bor. Lekin Qur'onni yotlab ilm o'rganayotganda qayerda oylik bor? Yo'q oylik. Hech bir masjidda yo'q. U o'zi chiqarib olib yo sponsorlar qilmayotgan bo'lsa, tayinlangan oylik yo'q masjidlarda. Qilayotgan odamlar xolis Alloh uchun qilyapti yoki boshqa tijoratlari bor, shundan kun ko'ryapti. Din shunaqa. Shunda aytadi, shunday deb. O'ylaydiki, ya'ni o'qiyapsan bir narsa kelish kerak evaziga deb. Yo'q, bu din faqat Allohning yuzi uchun qilinadi. Da'vat qilsang shu uchun qilinasan. Mana shuning uchun salaf solihlar aytgan ekan. Burungi olimlar degan ekan. O'zining davrida saadatihim ulug'lari bo'lardi. Burungi olimlar o'zining davridagi ulug'lari bo'lardi. Bir narsa gapirsa hamma jim turardi. Bir narsa gapirsa hamma gapira olmay qolardi. Keyin ularni dunyo bilan aldashdi. Ular shu dunyoga aldandi, keyin ular xor bo'lib qoldi degan ekan. Son hozir shundaymi? Kim yaxshi to'lasa, ay shunga yarasha fatvo chiqib yotibdi. Kim yaxshi, ba'zi odamlarda shunga yarasha fatvoni berib yotibdi. Kim yaxshi bersa, kim qaysi boyni mashinasi yaxshi bo'lsa, shunga o'tirib, bo'ldi, sizniki to'g'ri, bari to'g'ri bo'lib ketyapti. Qarang. Yo'q, unday bo'lmas. Ya'ni bu Allohning yuzi uchun istaladi. Haqni haq deb aytasiz, nohaqni nohaq deb aytasiz. Doim shunday bo'ladi. Bu payg'ambarlarning yo'llari. Agar bir odam bilingki, bir odam aytayotgan da'vati uchun yoki bo'lmasa qilayotgan narsasi uchun bu evaz ber deb turgan bo'lsa, payg'ambarlarning yo'llaridan ozgina sirtqa chiqib qoldi bu. Ozgina sirtqa chiqib qolgan bo'ladi. Va ma liya la a'budu alladhi fatarani va ilayhi turja'un. Nima bo'ldiki, ular aytishdi. Sen nima qilding? Qanday iymon keltirding dedi endi qavm haligi kishiga. Va ma liya la a'budu alladhi fatarani va ilayhi turja'un. Meni chalg'itmanglar. Men u zotni yolg'izligiga iymon keltirdim va uning haq ekanligini bildim. Shifoni berdi u zot. Va ilayhi turja'un, va sizlar ham u zotga qaytasizlar, bilinglar. Barib o'lasizlar, u zotga qaytasizlar deb da'vat qildi haligi kishi. Subhanalloh, bu yerdan bir narsani olasizki, qarang, payg'ambarlarni o'ltiramiz, toshbo'ron qilamiz, azoblab o'ltiramiz, to'xtamasalaring, 3 yilni beri yomg'ir yog'mayapti degan edi. O qishloqning bir chetidan bir odam yugurib kelib, o'ltirmanglar, bular payg'ambarlar deb o'rtaga tushyapti-da, bir odam. Lekin shunday bo'lish kerak ekanki, musulmon, bu nima uchun o'qiyapsiz bu oyatlarni surani? Bir musulmonni o'ltiramiz deyotgan paytda yoki bir musulmonga ziyon beramiz degan to'xtalaring, nima deyapsizlar sizlar? Nima deyapsizlar? Bular haqdagilar, bular to'g'ridagilar, sizlar xato qilyapsizlar deb turishlik kerak ekanda bir odam. O'rtaga tushgan. Bizlar nima deymiz? Bizlar o'zimiz bilan o'zimiz, senga tegmasang menga tegmayman, o'zimiz bilan tinch. Azizim bismillah qilsa orqaga qochamiz. Payg'ambar alayhisalom al-muslimu akhul muslim. Musulmon musulmonning akasi yoki ukasi dedi. Qanaqangi musulmon bo'lsin. La yazlimuhu, unga zulm qilmaydi. Qarasangiz, zulm qilmaydi. Va la yakhzuluhu, uni tashlab qo'ymaydi. Mana qarang, payg'ambarlarni tashlab qo'ymayapti-ku. Hali kishi uzoqdan kelib turib o'ltirmalaring, Allohga qaytasanlar, qo'rqlaring deyapti. Musulmonni tashlab qo'ymaydi deyapti payg'ambar alayhisalom. La yakhzuluhu, tashlab qo'ymaydi. Biz tashlab qo'ymashimiz mumkin, biroq berib qo'yamizda. Va la yuslimuhu, keyingi hadis aytibdiki, topshirib qo'ymaydi deyapti. Ya'ni kofirlarning qo'llariga yoki zolimlarning qo'llariga musulmonni topshirib qo'ymaydi musulmon deyapti-da. Biz topshirib qo'yapmiz. Aytga tushirib, ana bilib qo'ying, mana bunaqa ekanligini, ana bunaqa odam ekanligini bilib qo'ying. Mana aslida falonchi, mana aslida pistonchi deb turib, nima qilib qo'yapmiz? Topshirib qo'yapmiz. Musulmon unaqa bo'lmaydi dedi payg'ambar alayhisalom. So'zida davom etyapti. La yazlimuhu, zulm qilmaydi unga, tashlab qo'ymaydi uni, topshirib qo'ymaydi deyapti. Zolimning qo'liga, boshqaning qo'liga topshirib qo'ymaydi. Va aytibdiki, inna maluhu va irduhu harom. Uning musulmonning moli va obro'yi bir-biriga harom dedi. Moli harom deyapti. Subhanalloh. Bizlarda bir masjidda o'qiysiz, namoz o'qiysiz. Bir masjidda o'qiymiz. Qarasangiz bir joyda iftorlikda ham o'tirganmiz, biroq savdo sotiq qilayotgan vaqtda ishonmay turamiz, ana mol dunyosidan harom deb turibdi. Shu aldab qo'ymadimikan deb turamiz.
Qarangda, shunchalik bo'lyapmiz, ishonch yo'q bir-birimizga. Musulmonmiz. Bir-birimizni iftorlikda birga bo'lganmiz, bir safda namoz o'qiganmiz, biroq baribir masjidingizdan bir narsa o'tib ketadi, shu men shu aldab qo'ymadimikin, bir hisoblab ko'rib olaylik deysiz. Ishonch yo'q. Mol dunyolarimizga xiyonatlar bo'lib yotibdi bir-birimiz. Irduhu obro'lariga putur keltirmaydi degan. Putur keltirib yotibdi. O'tirib qolamiz, birovni yomonlaymiz. U bilan o'tirib qolganda buni yomonlaymiz. Yaxshi bo'lib turamiz degan keyin boshqa bir qavm, o'sha dinni tushunmaydigan odamlar bilan o'tirib qolsak, ular musulmonlarni yomonlab yotgan bo'lsa, indamay o'tirib, ular bilan birga qo'shilib, xuddi ularning safiday qo'shilib yomonlab ketaveramiz. Mana qarasangizchi. Endi bu qishloq min aqsal Madina qishloqning chekkasidan yugurib kelib, bu haqdagi musulmonlar, payg'ambarlar bular, to'g'ri yo'ldagilar bular, o'ltirmanglar deyapti. Bormi shunaqa kishi? Bir musulmonga bir narsa aytgan paytda deb turib chiqadiganlar. Bu musulmon, bu haqda odam, aytmanglar, qo'yinglar, tinch. Indamaymiz, yo'q bo'lamiz. Bu paytda orqamizga o'girib ketamiz, tanimay ketamiz. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Mana shuni so'zimizda davom etkizdi. Payg'ambar alayhisalom Madinaga keldi. Madinaga kelganida Baynu Qaynuqa degan qabila bor edi. Baynu Qaynuqa Yahudiylar. Payg'ambar alayhisalomdan kelishim tuzib oldi ular. Madinada yashaydi. Payg'ambar alayhisalomga jizya to'laydi. Payg'ambar alayhisalom asilmaydi ularga. Musulmonlar asilmaydi Yahudiylarga. Lekin Madinada yashaganligi uchun jizya to'lab yashaydi. Nalog deymizmi? Shuni to'lab yashaydi musulmonlarga. Ana bir kuni bir ayol bozorga chiqqan edi. Bir Yahudiy haligi ayolni ko'rdidagin nima dedi? Yuzlaringni och dedi. Keyin haligini o'rab olgan edi. Yo'q dedi. Keyin shunday turdidagin buni bir hozir bir mot qilaman dedidagin shunday orqasiga bir ilmaga o'xshaydigan yoki miqqa o'xshaydigan narsani ilib qo'ydida haligi ayol o'girilib ketayotgan vaqtda kiyimlarini bari tortilib, yirtilib, avratlari ochilib qoldi. Hamma bozordagi yahudiylar kuldi. Hamma yuzingni ochmagan eding, bari joying ochilib qoldi-yu seni dedi. Hammasi kulishdi. Shunda bir ayol turib, "Ey musulmonlar bormi? Himoya qiladigan musulmonlar bormi?" deganda bir sahobalardan bittasi bir musulmon turdidagin shuni kelib haligi yahudiyning boshini oldi. Boshini oldi. Payg'ambar ular orasida urush bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi vasallam bir ayolning himoyasi uchun, bir musulmon, muslima ayolning himoyasi uchun Rasululloh alayhisalom turdi va haligi odam turib, qarshi turib, shu uchun urush qildi Payg'ambar alayhisalom. Bir musulmonning himoyasi uchun. Bizlarda hozir qancha musulmonlarga nimalar bo'lib yotdi, bir duomizda eslab qo'ymaymiz. Hech bo'lmasa bir o'tirgan eslash kerakda, haligi odam bir zindonda yotibdi yoki bir joyda yotibdi. U bolasini ko'rmayapti. Bolangizni quchoqlaganda bir esingizni o'tib ketsin hech bo'lmasa. Alhamdulillah degandagin o'zingiz holatingizni bir eslab duo qilib qo'ying. Bir ovqat yeganda duo qilib qo'ying. Qo'lingizdan shu keladi. O'tib ketyapti, eslamaymiz. La yazlimuhu, zulm qilmaydi degan zulm qilaveramiz. Kiydirmaydi degan ayminda kelib turib, aka menga ishoning deb turib, ana shu aldaydi. Agar bizlarda shunday bo'lib qolsa, bir ayol turib, "Ey musulmonlar bormi?" desa, shunday orqaga o'girilamiz. Hali sahoba turib boshini oldi, biz o'girilamizda, shuni orqaga turib o'girilib, joy saqolimiz bo'lsa, saqolimiz iloji bo'lsa yo'q qilib, ya namozimiz bo'lsa namozimizni ham yo'q qilib, boya narsamizdan ayrilib yo'q bo'lib turamiz, iloji bo'lsa bekinib deydi. Mana haligi kishi keldidagin shuni da'vat qildi. أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Men sizlar tutayotgan ilohlarni iloh tutib olaymi endi Allohni qo'yib? Yana shu ilohni iloh tutaymi? Yo'q. Yuridini ar-Rahmanu bidurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Sizlarni bu qilayotgan ishinglardan Alloh subhanahu va taolo keyin meni qutqarmay qo'yadi. Sizlar ham qaytinglar. Yolg'iz Alloh taologa ibodat qilinglar dedi. Inni idal la fi dalalin mubin. Agar men yana sizlarga ergashib ketadigan bo'lsam, men ochiq zalolatdagi adashganlardan bo'laman. Inni amantu bi robbikum. Men Robbinglarga iymon keltirganman.
Mana bularni Robbisiga, Robbimga iymon keltirganman. Sizlarning ham Robbinglar shu bo'ladi. Fasma'un, tinglanglar. Eshitinglar bularni, payg'ambarlarni eshitinglar, quloq solinglar dedi. Ular aytdiki, o'ltiringlar bo'ladi dedi. Qavmga qarshi gapirib qo'ygan odam chiqdi endi. Uchta payg'ambardan boshqa. Buni o'ltirib yuboringlar dedi. Adashibdi bu dedi. Shunchalik o'ltirdi, shunchalik azobladi deydi. Azoblab o'ldi, hatto ichaklari chiqib ketdi dedi. Shunga qiynagandan ichaklari chiqib ketdi. Shunday chiqmay turib Alloh taolo Qur'oni Karimda davom etdi. Qila dukhulil jannah. Keyin unga aytildiki, jannatga kir deb aytildi dedi. Qarasangiz-chi. Haligi odamga aytilar ekan, jannatga kir deb aytilar ekan. Mana jannat mushtoq bo'lgan kishilar bular. Qarasangiz-chi. Bo'ldi, Alloh taoloni tanidi. Shu taniganida qatdi. Shu taniganida da'vat qildi. Va shu taniganida Robbim Alloh deb turibdi-da. Bo'ldi, yolg'iz Alloh deb turibdi. Boshiga qilich kelib qavm o'ltiramiz desa ham, xavf xatar bo'lsa ham, yo'q, Alloh deb turibdi. Mana shu yo'lda o'ldi, qiyiladi xulil jannah, unga jannatga kirdi. U aytadiki, jannatga kirgandan keyin Alloh taolo aytibdi. Qala ya layta qawmi ya'lamun. Unga jannat ko'rsatildi-da endi. Jannatga hali hech kim kirmagan. Unga shunday jannatdagi makoni ko'rsatildi. Unga kir deyildi. Shunda aytdiki, qala ya layta qawmi ya'lamun. Qaniydi qavmim mana buni ko'rganida, bilganida, bu mukofotlarni his qilganida edi deb nadomat chekib qoldi. Qaniydi qavm tushunganida debdi. Bima ghafala li robbi va ja'alani minal mukramin. Robbim meni butun qilgan, butlarga qilgan gunohlarimni kechirib yubordi. Bima ghafala li robbi. Robbim kechirib yubordi meni, mag'firat qilibdi. Uni tanidim, unga iymon keltirdim, shu yo'lda o'ldim. Kechirib yuborar ekan. Buni qavm tushunganida va ja'alani minal mukramin. Meni hurmat qilganlardan qilib qo'ydi Alloh taolo. Hurmat topdim jannatda demoqchidir. Mana shunday qilib turib, ana shu kishi aytgan ekan. Bu kishi jannati bo'lgan ekan. Alaykum Habib ibn Mari jannati bo'lgan ekan. Va anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Alloh taolo aytadi, keyin u qavm iymon keltirmadi. U payg'ambarlarni ham o'ldirdi u qavm undan keyin. Ana u kishidan keyin payg'ambarlarni ham o'ldirdi. Ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Osmondan Alloh taolo lashkarlarini yubordi. Alloh taoloning lashkarlari, askarlari juda ham ko'p. Nimadir Alloh taoloning farishtalar, shamollar, to'fon, yomg'irlar, turli azoblar, qichqiriqlar. Va ma kunna munzilin. Undan oldin unaqa bir nima qilgan edi? Azob kelmagan edi. Tushirmagan edik deyapti Alloh taolo. Bu qaysi azob? In kanat illa sayhatan wahida. Shuni birdan bir ovoz keldi. Sayha chinqirgan bir ovoz keldi birdan. Fa idahum khamidun. Ularni shuni turgan ana shu qichqiriqni eshitgan paytida jonlari chiqib ketib qimirlamay qoldi dedi. Khamidun qimirlamay qoldi. Haligi qichqiriqni eshitgan vaqtda birdan jonlari chiqib ketdi dedi. Mana bu Yasin qavmi bo'ladi. Yasin surasida Alloh taolo mana shuni keltiradi. Mana bu payg'ambarlar degan ekan, 3 ta payg'ambarlarning ismi deb keltirgan ekan. Endi ba'zi rivoyatlarda Sodiq bo'lgan ekan, Masduq va Shalum. Mana shu 3 tasining ismi degan ekan. Ulamolar ba'zi rivoyat qilib turib. Mana shu 3 ta qavm kelgan. Bundan bizlar biroz ibratlar olgan bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo eshitgan, bilgan narsalarimizga amal qilishlikda Alloh taolo o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Va o'zini dinida sobit qadam turishlikni va shu dinda Robbim Alloh deb vafot etishligimizni Alloh taolo nasib etgan bo'lsin. Turli fitnalardan, turli zohiriy, botiniy bo'lgan har turli fitnalardan musulmonlarni Alloh taolo o'zi asrasin. Musulmonlarga Alloh taolo qalblariga bir-biriga bo'lgan muhabbatni bersin, g'arazlarni chiqarib tashlasin. Va Alloh taolo eshitgan, bilganlarimizga amal qilishlikda o'zi tavfiq bersin. Aqulu qawli hada astaghfirulloh va lakum va tubu ilalloh at-taibu minadh-dhanbi kama la dhanba la bi rahmatika ya rahman. Assalom.